kelganda tabiat uyg'undi shundaqmi? Ha, undaqda bahor degan yana qanday? Baharda güllər bulur, kuşlar sayraydı. Quyosh parlaydi. Ha? Yana yeşil çimenler qanday oldu? Ha? Chiroyli bo'lib ketdi. Nurona, siz nima yasayapsiz? Ben yana gülünü yapıyorum. Baharda yechildigan chiroyli kunlarni yasayapsiz. Nurlan, senchi? Ha, Jasur, senchi? Baharda chiroyli kiyimlarni yasayapsiz. No'ruz degan naqshni esim bormi? Baharda No'ruz keldi deb No'ruz tug'ilgan naqshi kelgan. Bahor kelganda tabiat uyg'onadi. Quyosh parlaydi. Qushlar sayraydi. Qarlar eriydi. Chigallar bachchalar o'qitdi. Gullar ichiladi. Endi nima bo'ldi? No'ruz keldi. No'ruz deganlik yana kunning boshlanishi, umidlarning tug'ilgan kuni deganlik-a. Bugungi darsimiz bahor va No'ruz. Bahar ve güzel. Aferin balalarım. Bu bizim bahar yasagan leylekimiz. Pek chiroyli yasabsizlar. Laglak uchirishga amroqmasizlar? Laglak uchiramsizlar? Aferin balalarım. Mening o'moq balalarım bahorda bek chiroyli daraxt yasabdi. Bizim baharlık darximiz. Bu diyen daraxtın oğlu. Bu diyen daraxtın şahuri. Mao bahardaki kuşlar bilen kuşların ulusu. Mao daraxtın yutulması. Ben yasagan çiçekler. Pek chiroyli bo'libdi. Aferin sizlarga balalarım. No'ruz muborak bo'lsin. Balalarım, No'ruz bizga nimalarni o'rgatar ekan? No'ruz bizga pokizlikni, Mehribonlikni, birlikni, xushallikni, do'stlikni o'rgatadi. Yaxshi balalarım, aferin sizlarga. Baharda quyosh parlaydi ve bütün tabiat uyg'onadi. Ben güzel bir bahar günü yazdım. Yaraysiz qizim, rahmat. Anisa qizim, No'ruzda güzel tilaklarni tilaymiz. Shundaqmi? Sizning qanday yaxshi tilaklaringiz bor? Bizning tilaklarimiz No'ruzda hammalar xushal bo'lsin. Bahar güzel bo'lsin. Do'stligimiz kuchli bo'lsin. Yaraysiz qizim. Nima yasavyapsiz? Ben ishki o'mak qushlarni yasadim. Baharda gullar ichildi, qushlar sayraydi va No'ruz keldi. Men bir baharlik kiyimlar yasadim. Yaxshi balam. Yaraysa balam. Yürekten köylü geldi.